Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Uchinchisi esa kenjasini bog'chaga olib borib keladi. Qizlarimdan ko'nglim to'q, yana bir-biriga mehribonligini aytmaysizmi? Maktabga ota-onalar majlisiga borsam, qizlarim haqida yaxshi gap eshitib, biram xursand bo'laman. Yoshligimdagi qiyinchiliklarimni qizlarim katta bo'lishganda albatta rohatini ko'raman deb o'yladim. Shirin orzular so'radim. Erimni qamalganiga yarim yil bo'lmay, ahvoli og'ir degan telegramma keldi. Telegramma 3 kun kechikib, men uyoq-buyoq qilib Toshkentga yetib borgunimcha erim o'lib, allaqachon ko'mib bo'lishgan ekan. Qo'limga bir varaq qog'oz berishdi. Jigar sirrozi bilan o'ldi degan. Kutilmagan bu voqea meni gangitib qo'ydi. Har xil gap-so'zlar, birov urib o'ldirishgan desa, yana birov ko'p spirtli ichimlik iste'mol qilgani uchun jigariga ta'sir qilgan deyishadi. Go'rni ochirib, o'ligini olib ketamiz degandim, turma boshlig'i ham, mahalla oqsoqollari ham ko'nishmadi. Na iloj, irim-sirimlarni qilib o'tkazdim. Bir yarim yilni ichida 3 kishidan ajralish men uchun juda og'ir bo'ldi. Na chora, chidashdan boshqa ilojim yo'q. Katta qizim 7-chi sinfni faqat a'lo baholarga tugalladi. O'qishimni litseyda davom ettiraman deb turib oldi. O'qituvchilar ham litseyda o'qisa, kelgusida oliygohga kirib o'qishi uchun yengil bo'ladi deb maslahat berishdi. Qizim 8-chi sinfni ham yaxshi bitirdi. 9-chi sinfga o'tgach mutlaqo o'zgardi. Kiyinishni turli bahonalar bilan ko'proq pul olardi. Men qizimga ishonardim. Ko'ngli o'ksimasin, ota mehriga to'ymadi, otasizligi bilinmasin deb aytganini qilardim. Paxta yig'im terimidan qaytgach, har galgidek kitob daftarlarini olib o'qishga ketardi. Dars tugashi mahalidan vaqtida uyga kelardi. Yarim kechasigacha o'tirib dars qilardi. Bir oylar o'tib, bozorga sinf rahbari keldi. Salom alikdan so'ng nega qizimni paxtadan keyin darslarga qatnashmayotganini aytganda shok holatiga tushib qoldim. Kechga uyga kelib, qizimni chaqirib so'roq qilganimda, o'qituvchilarimiz har kuni unga-bunga deb pul yig'ishyapti. Shunga qochib, dugonalarimnikiga borib kelib yuribman deb meni aldadi. Yig'ladim, siqtadim, tushuntirdim. Ertasiga litseyga olib borib surishtirsam, hamma gapi yolg'on ekan. 1-2 kun darslarga qatnashgan bo'ldi-yu, keyin uyga kelmay qo'ydi. Shu kuni kechasi bilan uxlamay chiqdim. Ertalab hamma ishimni tashlab litseyga bordim. Yo'q, hech kim ko'rdim demaydi. U paytlarda qo'l telefonlari endi ishlatilmayotgan vaqtlar edi. Men desa telefon yo'q. Qayerga boray? Nima qilishimni bilmayman. Dardimni birovga ayta olmayman. 2 oy o'tgach ertalab kirib keldi. Qayerda eding deb qistovga olsam ishladim. Endi o'qimayman deb so'zda turib oldi. Qayerda ishlaganini, nima ish qilganini aytmadi. Aldadim, avradim. Biror marta qattiq gapirmasdim. So'kdim, hatto urdim. Pinagini buzmadi. Endi aytganingizni qilaman deb va'da berdi-yu, odatini tashlamadi. Xohlaganda chiqib ketar, xohlaganda kirib kelardi. Nahotki shu meni aqlda, odobda yagona qizim bo'lsa deb o'zimga o'zim savol berardim. Onani yaratmasin ekan. Boshimga shuncha tashvish tushganda chidadim. Bunisiga chidash qiyin bo'ldi. Ey Xudo, menga ham biror yorug' kun bormi? Men ham odamlarga o'xshab kulib yashaymanmi? Quloqlarim ostida kimdir, sen ham bir vaqtlar onangni shunday aldaganding. Eringni aldaganding. Qizingni aybi yo'q. Hammasi seni onangga ko'rsatgan malomatlaring qaytima, qaytar dunyo deganlarini unutma degandek bo'lardi. Qo'lim na biror ishga boradi, na o'tirishimda, na turishimda halovat bor. Eshik tiq etsa, kelib qoldim ekan deb o'ylayman. Ishqilib, sog' bo'lsa bo'ldi deyman. Hali endigina 16 yosh bo'lsa, balki yomon yo'lga kirmas deb ham o'zimni o'zim gohida tinchlantirib qo'yaman. Bir kuni uyimizga 2 xotin qizimga sovchi bo'lib kelishganini aytib kelishdi. Hangu-mang bo'lib qoldim. Qizingiz anchadan buyon ukam bilan yashayapti. Xohlasangiz ozroq irim-jirimini qilaylik. Xohlamasangiz o'zingiz bilasiz. Ukamga bilmadim, nima jun urgan. 2 bolasi bilan guldek xotinini haydab, sizni qizingizni olib kelib o'tiribdi.
Bu gapni eshitib boshimga qattiq og'riq kirdi. Nima deyishimni bilmay garangsirab qoldim. Bu voqealardan xabar topgan qaynim hali dadasini tuprog'i sovumay turib, og'zidan onasini suti ketmay turib er topibdimi? Yana kimni? Ikki bolasi bor erkaknimi? Qaynim o'kirib yig'ladi. Unga qo'shilib men ham yig'ladim. Menga qo'shilib ikki singlisi yig'ladi. Yo'q, hech qanaqa to'y-poy bo'lmaydi. U hali to'y bo'ladigan yoshda emas. Agar ko'rsam qizingizni o'ldiraman dedi qattiyan. Ko'chaga chiqa olmay qoldim. Dunyodagi eng og'ir g'am farzand g'ami ekan. Eng og'ir azob vijdon azobi ekan. Bozorim ham kasodga uchradi. Boshim og'riydigan, asablarim charchab tez-tez jahlim chiqadigan bo'lib qoldim. Ikkinchi qizim bilan kenjamni oldim-da, uchinchi qizimni qaynimga qoldirib, odamlarning g'iybat, gap-so'zlardan qochib Rossiyaga qaynsinglarimni oldiga ketdim. O paytlarda hali uncha odamlar Rossiyaga kelib ishlashmasdi. Bozorga ayollar kiyimini sotadigan do'konga sotuvchi bo'lib ishga kirdim. Oymoy pullarimni yig'ib qaynimga jo'natib turdim. Ikkita qaynsinglim bilan birgalikda ijaraga uy topdik. Keyin kichkina qizimni gaplashib shu yerga maktabga berdim. Kattasi men bilan savdoga chiqardi. Kattasidan darak yo'q. Sanobar opa qizlarini ismini aytishni xohlamadilar. Avvallari amakisidan so'rab turardim. Keyinchalik odam har narsaga ko'nikarkanmi, negadir so'ramay ham qo'ydim. Uchinchi qizim bilan tez-tez qo'ng'iroqlashib turardim. Onajon, meni o'ylamang. Men opamdek aqlsiz qiz bo'lmayman. O'zingizni ehtiyot qiling. Boshingiz og'rib qolmasin. Sizsiz qiyin ekan. Juda sog'indim. Qachon kelasiz deb har gaplashganda ko'nglimni ko'tarardi. Uf, yillar o'tdi. Meni yoshim 45ga to'lishga bir oy qolganda pasportimni almashtirish uchun O'zbekistonga borishim kerak edi. Qizlarimni qaynisingillarimga tashladim-u, salkam 300 kilo mayda-chuyda sovg'a salomlar bilan zo'rg'a yetib bordim. Darrov qaytmoqchi edim. Pasportimni yangilash qiyin bo'ldi. Bu orada hakam ham o'tib qoldilar. Shu bilan qolib ketdim. 5 oy o'tdi. Pasport ola olmayman. Yuragim siqiladi. O'zim azador. Qaynisingim qo'ng'iroq qilib, tez yetib keling. Bizni kuchimiz qizingizga yetmayapti. Uydan kechalari qochib chiqib ketyapti deb shunday deb qoldi. Bu xabarni eshitib o'lib bo'ldim. 7 oy deganda pasportimni qo'limga oldim-u, shu kuni o'zidayoq bilet oldim. Uchib keldim. Agar meni o'rnimda boshqa bo'lganda bu g'amlarni ko'tarib yura olmasdi. Qizim qornini qappaytirib o'tiribdi. Ozarbayjonlik yigit ekan. Tezda sharmandalikdan qutulish uchun restoranda kichikroq to'y qildik-u, to'ydan keyin kuyov bo'lmish yurtiga olib ketdi. Uchinchi qizim ham to'xmatli erga tegdi. Kichkina kenjam hozircha indamay yuribdi. To'g'risi bundan ko'nglim to'quv, baribir qo'rqaman. Opalari ham 16 yoshgacha havas qilsa arzigudek qizlar edi. Mana, Ruxsora, sizni singlim deyimmi? Yo salgina yoshimizda farq bor ekan, dugona deyimmi? Umrim bo'yi Xudodan boshqasidan yashirib kelgan dardimni sizga aytdim. Siz yozing. Qanday yozgan bo'lsam xuddi shunday qilib yozing. Sanobar opa, men yozolmasam kerak. Agar shuncha yashirib kelgan bo'lsangiz, bu yog'iga ham siringizni hech kim bilmagani yaxshi emasmi? Yo'q, mayli hamma bilsin. Yaqinlarni diliga ozor berish qanaqaligini bilsin. Toki mendek orzu havas, farzandlarga to'yu tomosha qilish, nevaralarni suyib erkalash baxtidan mahrum bo'lishmasin. Keyin sizdan iltimos, hoji ota, hoji onalar bor. Shularga ham yozing. Men haqiqatdan qaynonamni qizlaringdan qaytsin degan duoyi batlari urdimikan? Yo bilib bilmay qilgan yoshlikdagi qilmishlarim o'zimga qaytdimikan? Shu kunlarda qariganimni kundan kunga his qilib, qon bosimim tez-tez ko'tarilib turadigan, qo'rqadigan bo'lib qoldim. Xudo ko'rsatmasin agar biror korxol bo'lib to'shakda yotib qolsam, ahvolim nima kechadi? Yolg'onchi dunyoda shuncha qiynalyapman-u, chin dunyoga borsam, vaqt kelib holim ne kecharkan? Men kattalarning maslahatlariga muhtojman. Menga ularning maslahatlari kerak. Men o'zimdan ko'ra qizlarimni ko'proq o'ylayman. Nahotki ular meni baxtsizligimni davomchilari bo'lsa, nima qilsam, qanday yo'l tutsam bir vaqtlardagi gunohlarim to'kilar ekan.
Sanobar opa, kechirasiz-u, Sirdaryodagi qizingiz nima bo'ldi? Keyingi qizingiz yaxshi yashab ketdimi? Sirdaryodagi hozir 30 yoshda. Erga tegibdi. Bolalari bormish. Bir marta saqlanda ekanini eshitib, onasini ko'p qiynabdi. Meni kim tuqqanini bilmoqchiman deb rosa holi joniga qo'ymabdi. Bilganim shu, qochib ketgan qizim esa ozroq yashabdi. Hozir esa Turtsiyada ekan. Menga telefon ham qilmaydi. Ruxsora, yana yozmay qo'ymang, yozing, balki qizlarim o'qib qolishar. Ko'zlarim jiqqa yoshga to'ldi. Ko'zlarimni bir nuqtaga tikkanimcha, "Mayli opa, yozishga harakat qilaman, faqat yig'lamang. Hech kimni boshiga bunday og'ir savdo tushmasin. Hammamizga insof bersin Xudoyim." Hikoya muallifi Ruxsora Rahimova. Hikoya tamom, yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.